Assalomu alaykum, Sahiy Agro obunachilari. 1 yil garantiyaga ega 50 lik hamda 76 lik benzinli nasozlarimizdan do'konimizga yana sotuvga yetib keldi. Kimga shunaqa ishonchli nasozlardan kerak bo'ladigan bo'lsa, ekran ostidagi nomerlarga aloqaga chiqishlari mumkin. Qisqacha ma'lumotini, narxlarini aytib o'tib ketaman. Bu nasozimiz 50 lik, 7 metr подъёмник dan so'rib, 28 metr tikka qiyalikka haydab beraveradi. Motorlari 170, massa datchiklarigacha bor. Yog'i kamaysa, suyulsa, avtomatik o'zini o'zi uzib qo'yadi. Benzin расход lari yarim litr 600 gramm benzin расход qiladi, akalar. 1 soatda yarim litr benzin bilan 60 tonna suv haydab beraveradi. Bunimizni narxi, akalar, aksiyada 770 ming so'm. Keyingi nasozimiz eng ходовой, eng ishonchli nasozlardan biri 76 nasozlarimiz. Motorlari 170, yog' datchiklarigacha bor, yarim litr 600 gramm 1 soatda benzin расход qiladi. Xo'sh, pompalariga keladigan bo'lsak, 8 metrdan so'rib 30 metr tikka qiyalikkacha suvlaringni haydab beraveradi bemalol. 1 soatda 80 tonna suv chiqarib beraveradi, akalar. Ushbu 76 nasozimizni do'konimizga kelib 820 ming so'mga xarid qilishlaring mumkin. Xo'sh, bularga qo'shimcha пожарный, so'ruvchi shlanglarni olaman desalaring, o'zimizda do'konimizda sotuvda mavjud. Kelib kampili holatda xarid qilishlaring mumkin. 12 ta viloyatga доставка xizmatlarimiz bor. Murojaat qilaverasizlar.